avtosanoat ishqibozlari uchun yaxshi xabar endilikda o'zbekistonda uzavto motorsdan boshqa yana 7 ta kompaniya ham turli rusumdagi yangi avtomobillar ishlab chiqarishni boshlaydi masalan navoiy motors avstriya kompaniyasi bilan hamkorlikda pikap kichik yuk mashinalari minivan, miniven tanlamas, elektromobil traktorlar manas avtosanoat turkiya kompaniyasi bilan hamkorlikda yuk mashinalari hamda namangan changan motors birlashgan arab amirliklari kompaniyasi bilan hamkorlikda yengil avtomobillar ishlab chiqarishi ko'zda tutilgan shuningdek adm jizzax koreya eksim banki ishtirokida lada kia renol avto motors aziya xitoy kompaniyalari bilan hamkorlikda krossoverlar yuk avtomashinalari mikroavtobuslar abbos agro xitoy kompaniyasi bilan hamkorlikda yengil avtomobil miniven kichik yuk avtomobillari hamda hyunday motor uz namangan koreya kompaniyalari ishtirokida tijorat yuk avtomobillari ishlab chiqarish rejalashtirilgan